2 kun ham лечение, ham обучение. Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmaniston, Qozog'iston va butun O'zbekistonni kutaman. Ichki organlar qanday qon yuradi, qanday bu muskul ishlaydi va 6 ta, 6 методов мир массаж международный metodikalarini висцеральный ichki organ bilan va uni har biri местный eng ko'p uchraydigan diagnozlar bo'yicha, 27 ta diagnoz bo'yicha o'rgatamiz, master klass qilamiz va har bir kelgan odam o'zi почувствовать etib, лечение olib, действительно ishlaydigan instrumentlar, taktikalar, результативность lar zo'rmi, zo'r emasmi, o'zinglar amin bo'lib ketasizlar inshaalloh. Toshkent shahrida 28, 29 noyabr ko'pchilik kutgan zo'r master klass, внутренний ichki organlarni barini massaji. Kelinglar, judayam bir go'zal bo'ldi.